Turkiya rasmiylariga iqtibosan berilayotgan xabarlarga ko'ra, Istanbulning Otaturk aeroportidagi hujumni amalga oshirgan shaxslardan biri dog'istonlik va qolgan ikkisi O'zbekiston va Qirg'iziston fuqarolari bo'lishgan. Lekin Turkiyadagi Qirg'iziston bosh konsulligining BBC'ga ma'lum qilishicha, ular Istanbulning terrorizmga qarshi kurash boshqarmasi rasmiylari bilan uchrashgan vaqti bu ma'lumot tasdiqlanmagan va hujumchilar shaxsi hanuz aniqlanayotgani haqida aytishgan. 28-iyun kechqurungi hujumda 40dan ortiq kishi qurbon bo'lgandi. Kobulda politsiya akademiyasi askarlarini olib ketayotgan avtobuslar karvoniga qarshi qo'shaloq bomba hujumi uyushtirilgan. 30ga yaqin kishi halok bo'lgan va ko'plar jarohatlangan. Mahalliy rasmiylarning BBC'ga aytishlaricha, halok bo'lganlarning aksari politsiya xodimlari, ammo ko'chada ketayotgan bir ayol va farzandi ham qurbon bo'lishgan. G'arbiy sohilda bir falastinlik 13 yoshli yahudiy qizga pichoq bilan hujum qilib o'ldirgan. Qiz o'z uyida bo'lgan vaqtda o'smir falastinlik bostirib kirib hujum qilgan.